Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugun abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish yakunlanadi. Zangiota tumanida universitet ochiladi. Farg'onada taksichini o'ldirishda gumonlanayotgan 4 kishi ushlandi. Ularning 3 nafari voyaga yetmaganlar. Surxondaryoda Nexia haydovchisi uxlab qolib yo'l transport hodisasi sodir etdi. 1 kishi vafot etdi. Toshkent ko'chalarida qoidabuzarlikni aniqlovchi yangi moslama sinovdan o'tkazilmoqda. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Bugun 22-iyul kuni oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat talab yo'nalishlariga kirish uchun onlayn ro'yxatdan o'tishning so'nggi kuni bo'lib, 22-iyul kuni soat 23:59 da abituriyentlardan onlayn ro'yxatga olish yakunlanadi. Abituriyentlar mazkur muddat davomida yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyGov.uz sayti va Davlat test markazining MyData.MUz sayti orqali oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun onlayn ro'yxatdan o'tishlari, o'z ma'lumotlarini o'zgartirishlari va test bu uchun to'lovni amalga oshirishlari mumkin. Barcha abituriyentlarga muvaffaqiyat tilagan holda qabulning so'nggi soatlarini kutmasdan ertaroq ro'yxatdan o'tishlarini hamda ta'lim yo'nalishlari va tanlov ustuvorligini belgilashda e'tiborli bo'lishlarini tavsiya qilamiz deyiladi yagona portal xabarida. Zangiota tumanida joylashgan Tashkent Pharma Park innovatsion ilmiy ishlab chiqarish farmatsevtika klasterida farmatsevtika texnik universiteti tashkil etiladi. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori loyihasi muhokamaga qo'yildi. Qarorga ko'ra, oliygohda dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnika ishlab chiqarish, farmatsevtika, biotexnologiya, tibbiyot, kosmetologiya, menejment, biznes boshqarish va boshqa tarmoqlarda xalqaro ta'lim standartlariga muvofiq malakali kadrlar tayyorlash ko'zda tutilgan. Universitet faoliyati o'quv uslubiy boshqaruvi, ilmiy pedagogik xodimlarni tayyorlash va qayta tayyorlash, zamonaviy axborot texnologiyalari, fan va texnologiyalarning eng yangi yutuqlaridan foydalangan holda xodimlar tayyorlashning umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlariga muvofiq amalga oshiriladi. Shuningdek, qarorda ta'lim berish pullik kontrakt asosida bo'lib, kunduzgi, kechki, sirtqi, masofaviy ta'lim shaklida ingliz va boshqa tillarda oliygoh hamda hamkor universitetlarda qabul qilingan ta'lim standartlari o'quv rejalari bakalavriat, magistratura, doktorantura dasturlariga ko'ra amalga oshirish belgilangan. Universitetga qabul 2022-2023 yil o'quv yilida boshlanadi. Farg'ona viloyati Quva tumanida 45 yoshli taksi haydovchisining o'ldirilishi yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov xabar berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda 19-iyul kuni 15-16 yoshli bolalar 45 yoshli taksichini vahshiylarcha o'ldirib dalaga tashlab ketgani haqida xabarlar tarqalgan. Xabarda aytilishicha, fuqaro Farg'ona shahri Qirguli mavzesida joylashgan markaziy bozor oldida 3 nafar sherigi bilan ko'rishib, taksi chaqirishgan va uning haydovchisini tunashga kelishib olgan. Shundan so'ng ular taksi chaqirib 150 ming so'm evaziga Quva tumani hududida joylashgan Karkidon suv omboriga borib qaytishga kelishgan. Mashina Quva tumani Tolmazor mahallasida joylashgan Muhammad Said Ozodbek fermer xo'jaligi dala maydoniga yetgan vaqtda yo'lovchilardan biri ko'ngli behuzur bo'layotganini bahona qilib mashinadan tushgan va yonidagi o'tkir tig'li jism bilan haydovchining bo'yniga urgan. Qolganlar ham haydovchini yerga tushirib, uni toshlar bilan urgan, oyoq-qo'llari tan jarohati yetkazgan va uni hushsiz holda tashlab ketgan. Aniqlik keltirilishicha, guruh avtomashina va marhumning yonida bo'lgan 50 ming so'm pul hamda bir dona Xiaomi Mi Note Pro telefonini bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Guruh a'zolaridan 2 nafar 2004 va 2005 yilda tug'ilgan maktab o'quvchilari hisoblanadi. 20-iyul kuni Farg'ona viloyati prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi doirasida 4 nafar shaxs, ulardan 3 nafar voyaga yetmagan. Gumonlanuvchi tariqasida protsessual tartibda ushlangan, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Qashqadaryo viloyati Boysun tumanida Nexia haydovchisi uxlab qolib yo'l transport hodisasi sodir etgan oqibatda bir kishi vafot etgan. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, 2021 yil 19-iyul kuni soat 16:00 larda Almaty Toshkent Termiz xalqaro avtomobil yo'lining Surxondaryo viloyati Boysun tumanidan o'tgan 1337 kilometrda odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi ro'y bergan. Taksichilik faoliyati bilan
gumonlanuvchi shaxs boshqaruvida bo'lgan Nexia mashinasi o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan sement tashuvchi maxsus yuk mashinasining orqa tomonidan borib urilgan. Oqibatda Nexia mashinasida yo'lovchi sifatida ketayotgan shaxs og'ir tan jarohatlari olib vafot etgan. Dastlabki surishtiruvda aniqlanishicha Nexia mashinasi haydovchisi harakatlanib ketayotganda uxlab qolgan. So'ng boshqaruvni yo'qotib o'z yo'nalishidan chiqib ketgan va borib yuk mashinasiga urilgan. İctimai tarmoqlarda poytaxt ko'chalarida qoidabuzarlikni aniqlovchi yangi moslama paydo bo'lgani to'g'risida video lavha tarqaldi. İçki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ushbu holat yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, yo'llarda nazoratni ta'minlashda inson omirini cheklash, fuqarolar bilan muloqotni qisqartirish maqsadida rejali ishlar amalga oshirilmoqda. İctimai tarmoqlarda tracker rusumli maxsus xizmat avtomobilining tom qismiga o'rnatilgan moslama aks etgan video lavha tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur moslama qoida buzarlik holatlarini qayd etishga mo'ljallangan. Hozirda sinov tariqasida qo'llanilib, tajribadan o'tkazilmoqda deyiladi ma'lumotda. Qayd etilishicha, tajriba yakunlanib, moslamadan amaliyotda foydalanish boshlanganda qo'shimcha ma'lumot beriladi. Siz Human.uz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.